Odilbek aka, sizni O'zbekistonda ko'rib turganimizdan nihoyatda mamnunmiz. Siz ko'p yillar mobaynida Britaniyaning HSBC bankida boshqarma boshlig'i lavozimida ishladingiz. O'zbekistonga qaytishingizga nima undadi sizni? O'zbekiston Respublikasini ilk suveren reytingini olish va xalqaro moliya bozorlarida o'z obligatsiyalarini chiqarish tashkil etish taklifi tushganda ikkilanmasdan qabul qildim. Jadal suratda ketayotgan islohotlarga ozgina bo'lsa ham o'zim hissam qo'shgim keldi. Umuman xorijda qaysi yo'nalishda faoliyat olib borgansiz? HSBC bankida 12 yil mobaynida asosan rivojlanayotgan mamlakatlarga jahon moliya bozorlaridan investitsiya olib kirish, jumladan qimmatli qog'ozlar bozoridan yevroobligatsiyalar chiqarish tashkil etish bilan shug'ullanganman. 2011 yildan beri 70 dan ortiq loyihalarni tashkil etdim. Umumiy qiymati 115 milliard dollardan oshiq obligatsiyalar chiqarish loyihalarida ishtirok etdim. Ya'ni O'zbekistonda hozir boshlagan ishim shu 12 yil mobaynida olgan bilim va tajribalarimning asosida olib boraman deb umid qilaman. Xorijda O'zbekistonning moliyaviy imiji qanday? Demak, hozirgi imiji O'zbekistonda hamma katta qiziqish bilan voqealar qanday rivojlanar ekan deb kuzatib turishibdi. Bu mana konvertatsiyani ochilishi o'tgan yilgi, undan tashqari mana xorijiy investorlarga ularni jalb qilish uchun O'zbekistonni jozibadorligini oshirishga qaratilayotgan ko'p-ko'p islohotlar. Endi bilasizmi, vaqt talab qiladi ko'p narsa. Investorlar odatda shu moliya bozorlarida o'zining obligatsiyalari bor davlatlarga ko'proq vaqt ajratishadi. Ko'proq ular haqidagi ma'lumotlarni kuzatib borishadi. Shuning uchun mana biz O'zbekistonimiz endi mana shu yo'lga qadam qo'ymoqda. Men chin ma'noda buni tarixiy qadam deb aytgan bo'lardim. Albatta, shu reyting olinib, bond chiqarilgandan keyin, ya'ni obligatsiya chiqarilgandan keyin xorijiy investorlarning O'zbekistonga bo'lgan qiziqishlari yanada ortadi deb o'ylayman. Kelajakda albatta shu protsessdan o'tganimizdan keyin O'zbekistonning bozorini, moliya bozorini yanada jozibadorligini ta'minlash. Bu, demak, so'mda bo'ladimi yoki dollarda bo'ladimi yoki boshqa valyutalarda bo'ladimi, O'zbekistonga kirayotgan investment oqimini, investitsiyalar oqimini kengaytirish va turfa xilligini ta'minlash. Balki gaplarimcha katta yoki bir nima deydi, mavhumroq eshitilayotgandir, lekin har bir narsaga qadamma qadam yurish bilan erishsa bo'ladi. O'ylaymizki, O'zbekistonning moliya sohasini rivojlantirishga